Ko'rib turgan uylaring o'sha mashhur hammaga gips blokdan qilingan. Uy joylar, molxonalar, fermalar va ishxonalar. Juda ko'p joylar mana shunda gips blokdan qilinyapti. Buni yaxshiligi albatta buni obyomi kattaligi tez bitishida va undan tashqari qishda sovuq o'tkazmasligida, yozda issiq o'tkazmasligidan ichkaridagi harorat mo'tadil bo'ladi. Assalomu alaykum Sardor Us kanal hurmatli tomoshabinlari. Sizlar bilan men Islom Sardor. Bugun biznes ideyalardan yana biri o'sha gips blok va pen ishlab chiqarsa ham bo'ladigan uskunalar haqida gaplashib o'tamiz. Biz bugun Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumani Qo'g'ay qishlog'iga keldik. Bu yerda juda ham ko'p mana shunda ishlab chiqarishlarda uskunalar ishlab chiqarishadi. Va sizlarga hozir bular haqida necha kishi ishlasa bo'ladi va qanday ular haqida gaplashib o'tamiz. Sizga qiziqmi? Agar siz kattaroq obyomda biror narsa qurayotgan bo'lsangiz, sotib olib turib o'zingiz quydirsangiz ham anchagina arzon tushadi. Ketdik. Boshlaymiz. Like bosishni va kanalimizni mehmonlar patsis bo'lishni unutmanglar. Bir qaraganda bu to'pponchaga o'xshaydi. Asli bu pena quyish uchun. Hozir bizga yaqinda hojakan o'zlari yordam beradilar va bu komplektatsiyada nimalar mavjud? Bular haqida gaplashib o'tamiz. Hojaka Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Bugun biz pena blok uskunalari bo'yicha gaplashamiz. Xo'p, endi bu pena blok quyish uchun nimalar kerak bo'ladi? Aha. 3 ta qolib, 3 ta qolib. Ha. Komplektatsiyasida 3 ta qolib. Komplektda, ha. Aha. 3 ta qolib, 6 tadan 18 ta g'ish chiqadi. Aha. Mikser. Mikser yangi. Yangi, ha. Kompressor 50 talik. Yangi. Ha. Rastvor bochkasi. Rastvor bochka. Mana yog'lash uchun pulizatori. Aha. Bunisi mikseri. Mikseri. Mana bu mikseri. Komplekt holatda, ha, komplekt holatda $900. Aha. Bunga qo'shimcha mana qa bitta latoglis ham qo'shib beramiz. Bu uyning eng tepasiga sesma poyiz. Ha, sesma poyiz uchun tayyor latok listi. Qirg'og'i bunday bo'ladi. Bemalol shunday qilib turib, misol uchun betonni quyib ketsangiz ham bo'ladi. O'shanda bir-biriga bir kishi osonroq bo'ladi. Va bular hozir komplektatsiyasi mana ko'rdinglar 1 2 3 4 qoliblar bilan 5 va mana 6-inchi bunisi bonussiz bo'lyapti. Xo'p, bular narxi $900. To'lov usullari qanday? To'lov usullari har qanday usulda, to'lov usulda kelishilaveradi. Xo'p, kreditga desa, kreditga ham qilib beriladi, Smart Market. Smart Market. Smart Market orqali ham kredit asosida qilib beriladi. Xo'p, bularda hozir qarang bu yerda ko'radigan bo'lsak, qoliblarimiz o'sha 20 ga 30 60 razmerda. Albatta, 20 30 60 listni qalinligi 3lik list. 3lik listdan. Ha, rossiyski listdan, ha. Keyin buni dastavkasi O'zbekiston bo'ylab bepul $900 ga bor o'rnatib beriladi. Aha. Vodiy bo'ylab sal yengillatib beramiz, $900 emas, sal kelishtirib beramiz. Ha. Tushunarli. Hozir buni ichida qoliblar haqida gaplashadigan bo'lsak, peregorodkaga mana bu yerda qolib bor. Va legoli bor. Buni afzalligi legolini nima uchun? Bir-birini yaxshi ushlashi uchun. Xo'p, buni pena, ya'niki gips blokni chiqarilganda bir qator kafil kelaymi? Nima? Robin tortiladimi? Ha, kafil kelaydi. Xo'p, g'ishtni urish uchun kafil kelaydi. Shunda rastvorga urilaveradi, kafil kelaydi. Endi bitishi ichki tomoniga rodbin, tashqi fasadiga kafil kelay tortiladi. Shu bittada bitadi. Buni shuvolib o'tirib, ana qilaman. Xolosa traverting, xolosa. Albatta, srazi уже uy ancha tez bitadi buni. Aha. Qulayligi shunda. Gabariti borligi uchun ko'pchilik 1.5 g'ish deganda tushunishadi, 1.5 g'ish. Mana bunday holatda qo'yilgan. Buni shuni yotqizib 30 tomoniga qilib turib ko'tarishyapti. Molxonalarga ham juda zo'r bo'lyapti. Katta obyektlarga zo'r bo'lyapti. Srazi rodbinni tortib qo'yasiz, bo'ldi. Shu bilan u yerda yozda salqin, qishda issiq bo'ladi. Chunki ozgina bitta tent o'zi ham anchagina yaxshi isitib berishi mumkin bo'ladi. Albatta. Xo'p, bu yerda peregorodkalini hozirgiga qo'shib olsa, qolib qanchadan bo'ladi? Endi kelishib ketilaveradi. Mana peregorodkali qolib qo'shilsa, bu donasi 2100. Legoli qolib, bu ham 2100 ming. Narxini kelishib har qanaqa qolibdi O'zbekiston sharoitida, shu nima qanaqa qolib razmerini aytsa, qilib beraveramiz. Mana bu yoqda misol, mana tumba listlari bor. Tumbalisi. Tumbalislari. Bu uyni chekasiga uriladigan. Aha. Ha. Keyin mana bonusmi aka? Yo, yo, buni bonus emas. Bu alohida gaplashilaveradi. Buni ham kelishtirib nima qilib beriladi aka. Bo'ldi. Ja, unaqangi qimmat bo'ldi. Albatta, endi kimdir aytadi, yarim perigorodka qolib desa, mana 3 ta standart, yarim perigorodka. Endi kimgadir to'liq, a, to'liq perigorodka kerak emas deganga yarim perigorod. Aha. Endi kimgadir mana manaqa qoliblar so'raydi.
Maksus. Ha, maksus bana. Bu Jizzaxda çıkan yani birincisi. Yani dengel ayet şeri. Bu Jizzaxda çıkan Legolik kalıp birbirine kişi edin. Ortası teşiklik. Aha. Birbirine şunu şunu iki yüzük getirdi orada. Orası gibi beton koyup getirdi orada. Ha. Ha, kimdir ki misaldan bana boldu gekeli dedi. Etim ben ki harkandı. Yasaş kere buladı gen. Narsanın talabı gen. Karap yasa ver oran. Bana bunu kalıbımız boyu kırık. Yani yeni illik aşk halatka qarab yasal o'radi. Misoldan nima deydi? Zakaz qanday zakaz qilinsa shunday. Buni ham kelib chiqqan temirda ketgan metallini narxini hisob-kitobi qilib, iloj borcha yengillatib beramiz. U sizlarga yana bitta narsa aytmayapmiz. Mana bu havoni ushlab berish uchun kerak bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Bu kompressor ko'p ishlamasdan balonda ko'proq turadi havo, bosimni yaxshi ushlab beradi. Bu ko'pchilik tanisa kerak. Nima deyirlar? Kapron balon. Kapron balon. Kapron balon. 8 atmosfera havo damlanadi kompressor orqali. Ha, o'zi 50 tali kompressor 8 7.5 ga damlanadi. Aha. Xudo xolisa, bu ham endi o'ta pishiq narsa. Endi buni tugatib bo'lmaydi. Buni tugatib bo'lmaydi. Lekin mana shu ham qo'shib beriladi. Albatta, mana komplekt ichida. Mana shuni alohida ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Bu bitta pena bochka, loy bochka, kompressor, mikser bitta bonusga va lato glisini ham qo'shib beramiz. Bu albatta har bitta quygan odamga kerak bo'ladi. Kiga alohida aytib o'tish kerak, buni mana shu penavlo uskunasini O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistonlarga ham dastavkamiz bor. Chet davlatlarga jitcha rastamochkasi bor, shuni endi alohida hisoblanadi. Lekin O'zbekiston bo'ylab $900 Smart Market orqali ham, nima orqali ham bir xil $900. Tushunarli. Demak, oldinlar $1000 qo'yib yurilgandi. Mana endi hozir bular yangi aksiya qilishibdi va mana 2023-yilda yangi biznes boshlayman deganlarga mana ko'rishlaring mumkin bo'ladi. $900 yana ham ozgina chegirma bilan. Bu albatta yaxshi, chunki siz yana ham $100 o'zingizga pena yoki mana bu narsalarni olishga, gipslarni olishga ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Qo'shimchalar nima-nimalar qo'shiladi? Pena Ha, xo'p, pena qo'shiladi, gips qo'shiladi, sement qo'shiladi, ozroq qumon qo'shiladi. Ozroq qumon qo'shiladi. Buni endi penasi ham o'zimizda bor hozir. Video davomida ko'rsatib o'tamiz. Ular ham xudo xolasa ularni ham dastavkalari yetkazib berishlari hammasi bor. Hamma o'zlaringiz. Albatta, xudo xolasa. Tushunarli. Ha, bu nima zima aka? Bu mana shu penamizni, pena blogimizni chiqaradigan penasi. Mana shu bir paqiri, bir paqiri. 1200 1100 ta qish ketadi. Mana shu bir paqiri. Kilosi 17 kilo. Bu ham O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Aha. Ha, endi hozir o'zimizda narxi mana shu bir paqiri 250 mingga to'g'ri kelyapti. Endi jo'natishi bilan qanchadir. Lekin muammo emas, bu O'zbekiston bo'ylab bor. Endi aynan bitta Namanganda chiqadi deb men alohida ayta olmayman. Bu hamma joyda bor. Keyin mana listlarni ham ko'ngilli to'qilishingiz mumkin. 28ligi deyiladi, to'g'ri. 28 ham bor. Bu toza uchlik. Toza uchlik. Uchlik. Ha, rossiyski u yoq tomonlariga xudo xolasi garantiyasi bor. Lazerda kesilgan. Lazerni stanovda kesilgan. Buni tagligi. Bo'lmay mana misol materiallari shu. Endi mana misol profillari ham yangi. Ha, yangi 1.6lik stengalik, yaxshi. Mana bu yoqda yarim tayyor qolublar. Mana tayyor bo'lib. Ha, kraskaga ketayotgan mana. Bitayapti. Mana yarim tayyor holatda qolib. Mana aka, xudo xolasi ko'ngilli to'qilasizlar. Mis hammasi bir xil. Zakazlar bo'lyapti. Shuning uchun ham mana bular bu yerda yashashdan to'xtashgani yo'q. Bu narsa davom etib kelyapti va anchagina arzon tushyapti. Bo'ldi endi eskilik sarqiti, ya'niki xom g'ish. To'g'ri, bir narsa endi bizda arzon tushadi deyishadi, lekin hisob-kitob qiladigan bo'lsangiz, bu qancha ishlab chiqarilsa puli qanchaga chiqadi? Xo'p, o'rtacha. Bir dona g'ishimizni tayyor bo'lishi 5.5 ming so'mga chiqadi. 5.5 ming so'mga chiqadi. Endi 60 ga 30 20 ni shunday qilib turib hisoblab turib, bir-birini o'rniga qo'yib ko'rsangiz, xom g'ishni donasiga hisoblaganingizda qancha chiqishini o'zingiz bilasiz. Va buni afzalliklari aytib o'tganimizda, yozda salqin, ichkari, qishda ozgina pechka bilan yoki o'sha deylik bizning yo'nalishimizda agro, ko'pchilik chorvachilik bilan molxona qurishadigan bo'lsa ham, molxonaga ham katta g'ish ketib qoladi. Ana shu yerga quradigan bo'lsangiz ham, molni o'zini issig'i bilan o'zi yetarli bo'ladi. Shuning uchun ko'pchilikka maslahat beryapmiz. Mana shu ishni o'zingiz bir yo'lda bo'ydi, ozgina joyingiz bo'lsa, qilib qo'ysangiz ham, sekin-sekin quyib-quyib boraverasiz. Ziyon qilmaysiz. Ular o'zi klient kelib turib, zakazga qarab olishlari mumkin bo'ladi. Salomon bo'lasizlar. Bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilib,
Hakamızdan olan bana dastafkaları Özbekistan boyunca bir pul iş yaptı. Bu da kolası. Bu imkanette faydalanıp kolasılar.